Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala xayri xalqi Muhammadin va alihi va ashabihi ajmain. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana kechagi suhbatimizda siz bilan biz ana shu Alloh taolo tushirgan kalomi Qur'oni Karim kimlarga hidoyat yo'lboshchisi bo'lishi haqida gaplashgan bo'ldik. Va aytdikki, Qur'on oyatlarini xilma-xil toifa odamlarga o'qib berar ekanmiz, oyatlarini ba'zi odamlar ta'sirlanar ekan, haqqa yurar ekan, ba'zi odamlar oddiy qabul qilar ekan, ba'zi odamlar yoqtirmayroq quloq solar ekan. Ya'ni bu Qur'on kimga yo'l ko'rsatishligini kechagi suhbatimizdan shuni bildikki, hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'aybi va yuqimuna as-solata va mimma razaqnahum yunfiqun. Bu kitob taqvodor bo'lgan kishilarga yo'l ko'rsatadi deb aytiladi. Taqvodorlar kim deganda 3 ta sifatni sanab o'tgan bo'ldik. Birinchi sifati g'aybga ishonadi, ikkinchi sifati namozni o'qiydi, qoyim qiladi va uchinchisi infoq ihson qiladilar, biz ularga rizq qilib bergan narsalardan. Taqvodorning 3 ta sifati bo'ladi deyildi. Bu avvalambor u sifat qalbida bo'ladi, jasadida ko'rinadi va moli dunyosida ko'rinadi. Inson shu 3 ga bo'linadigan bo'lsa amallari g'aybga ishonish qalbida bo'ladi, namozni qoyim qilishlik jasadi bilan bo'ladi va infoq ihson qilishlik moli dunyosi bilan bo'ladi. Ulaika ala hudan min robbihim va ulaika humul muflihun dedi Alloh taolo mana shu oyatlarda. Faqat ana o'shalargina dedi Alloh taolo Parvardigori tomonidan hidoyatda turishibdi. Mana shulargina to'g'ri yo'lda va ta'kidlab aytayapti va faqat shulargina muflihun, najot topadiganlar dedi. Mana aytdik, hayotda hamma o'zi tutgan yo'lni to'g'ri deb biladi. O'g'ri ham, to'g'ri ham, quvalayotgan ham, qochayotgan ham, shunday emasmi? Agar inson o'zini qilayotgan hayotda ishini to'g'ri deb bilmasa, u ishini qilmaydi. Endi hammani haqiqatda haqiqat bo'laversa, unda bo'lmay qoladi. Alloh taolo aytayapti, faqat mana shular deydi, to'g'ri yo'lda deydi. Undan boshqalar tomdan tashlab olsin o'zini, baribir haqiqat shu. Faqat shulargina to'g'ri yo'lda bo'ladi va faqat shular najot topuvchilar. Mana muttaqin degan so'zga to'xtaladigan bo'lsak, muttaqin degani Allohdan taqvo qiluvchilar, Allohdan qo'rquvchilar degan ma'noni bildiradi. Bugun mana shu Allohdan qo'rqadigan insonlarda sifatlari qanday bo'ladi? Allohdan qo'rqish qanday bo'ladi? Mana shu haqida inshaalloh o'rtoqlashamiz. Abu Hurayra roziyallohu anhu kunlarda birida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kirib so'radiki, "Ya Rasululloh, insonlarning ichidagi eng bilimdoni, eng a'lami kim?" deganda Rasululloh al-aqilu, oqil kishi dedi. "Ya Rasululloh, odamlarning eng ibodatligi kim?" deganda Rasululloh al-aqil, oqil odam dedi. Shunda yana so'rashdi, "Ya Rasululloh, insonlarning eng afzali qaysisi?" deganda yana oqil dedi. Sahobalar, "Ya Rasululloh, bu oqil degani jasadi bir mukammal, jasadi mukammal bo'lgan, es-hushi joyida bo'lgan, ancha-muncha narsadan xabar bo'lgan odam, oqni qoradan ajratgan odam oqil emasmi?" deganda Rasululloh aytdiki, "Yo'q" dedi. Oqil dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Oyat o'qidi: "Va inna kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya, lamma mata'ul hayatid dunya val oxiratu inda robbika lil muttaqin." Sizlar aytayotgan hamma narsa dunyo hayotini matosi, ziynati, kuch-quvvatini joyida bo'lishi, jussasini sog'lom bo'lishi, aqlli bo'lishi, ilm bu bari insonga berilgan dunyodagi ziynat. Ya'ni bir insonda mana shu sifatlar bo'lsa, inson haqiqatan chiroyli hisoblanadi. Jussasi kelishgan, biror bir noqisligi yo'q, aql hushi joyida, fasohatlik bu dunyo hayotining ziynati. Lekin oxiratdagi oqibat taqvodorlar uchun deyildi. Oqil degan so'z bu muttaqin, Allohdan qo'rqadigan kishi degan so'zning sinonimi bo'ladi. Biz hammamiz o'zimizni aqlli deb bilamiz bu yerda o'tirganlar. Bizlar emas, hamma o'zini aqlli deb biladi. Hatto ahmoq ham o'zini ahmoqligini tan olmaydi. Hamma o'zini aqlli deb bilar ekan. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda aqlli odamga bergan tushunchasida kishi Allohdan qo'rqmabdimi, u odam aqlli emas ekan. Ehtimol yerda teshikcha kirib ketgandir o'zini bir dunyoviy ilmi bilan. Kosmosga chiqib yulduzlarni kashf qilayotgandir. Lekin mana shu aqli, mana shu ilmi Allohdan qo'rqishlikka dalolat qilmasa, biz bu odamda aqlli deya olmaymiz. Demak, aqlli odam Allohdan qo'rqqan odam. Allohdan qo'rqgan odam bu aqlli odam deb e'tibor qilinadi. Malik ibn Dinar aytadi, agar bir kishi o'zini nafsida qo'rquv va umid degan ikkita sifat topsa, haqiqiy mustahkam narsaga, mustahkam arqonga osilibdi. Inson o'zining ichida qo'rquv degan sifati bo'lish kerak va umid degan sifati bo'lish kerak. Qo'rquv borligini, umid borligini belgilari bor. Kishini qalbida Allohning rahmatidan umidi borligini bilmoqchi bo'lsak, uni Alloh rozi bo'ladigan ishlarni qilayotganligida ko'ramiz. Alloh rozi bo'ladigan ishlarni qilyaptimi? Demak, Allohning rahmatidan nima u? Umidi bor. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. O'z nafslarini isrof qilgan bandalarim deydi Alloh taolo, meni rahmatimdan noumid bo'lmanglar deydi. Ya'ni gunoh qilgan gunoh kabir emas, undan ham u yog'i. O'zini nafsini isrof qilganlar, gunoh qilishlikda, ma'siyat qilishlikda o'zini nafsini isrof qilganlar noumid bo'lmanglar deydi. Demak, inson Allohning rahmatidan umidi bor ekan, shuning uchun savob amallarni qiladi. Endi insonning qalbida qo'rquv degan sifatni borligini belgisi Alloh harom qilgan narsalardan o'zini tiyayotganda, o'zini to'sayotganda bilinadi. Biz ham Allohdan qo'rqamiz, namoz o'qimaganimiz bilan deyotganda kazzob bo'ladi shu odam birodarlar. Biz ham ko'nglimiz toza, dilimizda bor, biz ham qilamiz insof bersa deyotganda kazzob bo'ladi. Agar Allohdan qo'rqsa, namoz o'qir edi. Ha, qo'lingiz ikkita qo'lingiz bor. Xato kamchilik buyurgan buyrug'ingizni qilmasa, har bittasini bittadan qamchi urganingizda, bittasi keyingi safar buyurganingizda shu qamchini yemasligi uchun nima qiladi? Ikkinchisi, biz ham qo'rqamiz sizdan desangiz, turaversa baxrayib. Demak, unga o'tmayapti ekan bu qamchi, qattiqroq urishlik kerak bo'ladi. Inson Allohdan qo'rqayotganligi harom ishlardan o'zini tiyayotganda ko'rinadi. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu mana bomdod namozga chiqib kelayotganda Abu Lu'lu'a degan majusiy zaharlangan xanjarni Hazrat Umarga urdi. Mana shunday bir o'lishlikka yaqin bo'lib turgan paytda, xanjarlangan paytda mana Umar roziyallohu anhu ga aytilindiki, mana Abdulloh ibn Abbos aytdi: "Ya amiral mu'minin, odamlar kofir bo'lganda siz musulmonlardan bo'ldingiz birinchilardan. Rasululloh bilan u kishini boshqalar xor qilganda ularga qarshi jihodda qatnashdingiz. Rasululloh vafot etdi, u kishi sizdan rozi bo'lib o'ldi. Sizga hech kim, adolatsizlik hech kim sizga qarshi chiqqan emas va shahid bo'lib turishi arafasida turibsiz" deb mana shunday chiroyli so'zlar bilan qalbiga taskin bermoqchi bo'ldi. Haqiqatan bu bari fakt. Birinchilardan iymon keltirdi. Hazrat Umar islomga kirishligi bilan musulmonlar kufrga shabada tegdi. Rasululloh u kishidan rozi bo'lib o'tdi. Haq eshigida o'tadi u kishini. Umar al-Faruq dedi, yaxshilarning o'rtasini ajratadigan Faruq dedi. Mana endi shahidlik ostonasida turganda Hazrat Umarga shu gapni gapirishgan ediki, al-mag'ruru man g'arrartumu. Vallohu law anna li ma talat alayhi shams laftadaytu bihi min hawlil muttali. Aytdiki, mag'rur dedi. Ya'ni o'ziga katta baho berib olgan, o'zidan ketib qolgan odam kim? Sizlar o'zidan ketkizib qo'ygan odamlar. Maqtaverasizlar, maqtaverasizlar, oxiri nima bo'ladi? O'zidan ketib qoladi. Fir'avnning ham qavmi men sizlarni oliy ilohiylarman deyishiga sababchi bo'lishgan, yordamchi bo'lishgan. Nima desa xo'p deyishavergan, nima desa xo'p deyishavergan, oxiri nima bo'lgan? Ya'ni buna qilib g'ururlantirmanglar meni deydi. Abu Bakr aytgan u Siddiq roziyallohu anhu. Bitta oyog'im jannatda ostonasini oxlab kirsa, ha jannatda oldiga keldi, bitta oyog'i o'tdi. 15 ta ham jannatda. Lekin ikkinchi oyog'imni olib kela olmas ekanman, xavotir turadi, qo'rquv deyapti. Jannatda eshigini tagida ham Allohdan qo'rqaman deyapti. Alloh bitta makr qilsa, kirgan oyog'im ham chiqib ketib do'zaxga tushib ketishligi mumkin. Qarang, jannatda ostonasiga kelib turib ham qo'rqaman deyapti. Hazrat Umar o'sha kishilarning davomchisi bo'lgan. Ularda meni g'ururlantirmanglar deyapti. Agar butun dunyo quyoshning nuri nimaga tushayotgan bo'lsa, hammasi meniki bo'lganida Allohning huzurida turishlik, qo'rquvdan qutulishlik uchun fido qilib yuborardim shu bor qudimni deydi. Shuncha ish qilib qo'ygandan keyin yana nima qilyapti? Qo'rqyapti. Biz xotirjam bo'lib qolganmiz-ku. Xudoga shukr. Ichmay qo'yganimga moncha yil bo'ldi, moncha yildan beri namozxon bo'lib qoldik. Bu g'ururlanmaylik bu bilan. Hali Alloh biladi, qabul qiladimi, qilmaydimi? O'shuning uchun musulmonda qalbida ikkita sifat albatta bo'lish kerak. Xavf va rajo. Ulamolar ikkita qanoti bor qushga o'xshatadi mo'minda. Bitta qanoti Allohning rahmatidan umid. Bizi qilgan amalimiz hech qaysi jannatga kirib ketishga yetmaydi. Lekin umid qilganligimiz uchun qilamiz buni. Bitta qanoti bo'lsa, Ikkinchisi Allohning azobidan qo'rquv. Allohning oldiga borganda nima muomala qiladi degan xavotir tursin. Chunki Abu Bakrlar, Umarlar xavotirda turibdi. Vaholanki tirikligida jannatda biletini qo'lga olgan 10 ta odamning birinchisi, ikkinchisi bo'lgan. Agar bizda taqvo sifati bo'lish kerak bo'lsa, avval ana shu Allohning azobidan qo'rquv degan sifat bo'ladi. Endi biz muttaqinlardan bo'lamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadislarda marhamat qiladi: "Al-mu'minu bayna maxofatayn." Mo'min odam doim ikkita qo'rquv ostida yashash kerak deydi. Doim ikkita qo'rquv bo'lishi kerak mo'minning qalbida. O'tgan umri haqida qo'rquvda bo'lish kerak, kelajak umri haqida xavotirda yashash kerak. O'tgan umri qanaqa bo'lishligi qo'rquvi. Parvardigor, o'tgan umrimda juda ko'p gunohlarni qilganman, haqni tanigunimcha. Alloh kechirarmikin? Hamma o'zini plonkasida orqaga qaytarganda nima qanaqa zapislar peshonasiga chiqishligini yaxshi biladi. Kimligimizni bilamiz hammamiz. 12 yasharimizdan boshlab bizga gunoh yozildimi? Alloh kechirarmikin degan o'tgan umri haqida qo'rquvda yashaydi va oldidagi hayotidan qo'rquvda yashaydi. Nima kutib turibdi meni oldida? Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldida vahiy kotibi bo'lgan yigit, tizzasi tizzasiga payg'ambarimizni tegib o'tirgan, Qur'onda oyatlarni yozishlik sharafiga ega bo'lgan yigit ozgina dunyo matosini kofirlar taklif qilganda kofir bo'ldi, murtad bo'ldi, jahannam ahlidan bo'lib o'lib ketdi. Yerga olib borib ko'mishuvdi, yer ham chiqarib qo'ydi yetib betiga. 3 marta ko'mdi kofirlar, Muhammadni bu ashablari qilyapti deb 3 marta ko'mib qo'ydi, 3 marta yerni betiga chiqarib qo'ydi yer. Oxiri qurt-qurmisqalar, hatto itlar yemadi buni go'shini. Buni o'ylaydigan bo'lsangiz, biz payg'ambarimizni ko'rganimiz yo'q, vahiy kotibi bo'lganimiz yo'q, shu sharafga yetishib turib murtad bo'lib ketdi. Bularga qaraydigan bo'lsak, xavotir bo'lsin oldimizda. Ketar soatimizda nima deb ketamiz? Oxirgi so'zimiz la ilaha illalloh bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ikkita qo'rquv doim bo'lishi kerak musulmonning qalbida. Hadis qudsi Alloh azza va jalla aytadi: "Va izzati va jalali inni la ajma'u ala abdi khawfayn va la amnayn." Izzatimga, ulug'ligimga qasam ichib aytaman deydi Alloh taolo, bir mo'min bandaning ustida yoki bir bandaning ustida ikkita qo'rquvni ham bir jamlab qo'ymayman. Ikkita xotirjamlikni ham jamlab qo'ymayman. Ya'ni bitta insonga bitta qo'rquv beriladi, bitta xotirjamlik beriladi. Dunyoda mendan qo'rqqan oxiratda xotirjamligi qoladi. Dunyoda mendan xotirjam bo'lib yashagan odam oxiratda mendan qo'rqadi deydi. Tushunarli bo'ldimi? Imtihon bo'lguncha tayyorgarlikni ko'rgan tolib, imtihon bo'lganda qo'rqmay o'tiradi. Endi imtihon bo'lmasdan turib xotirjam yurgan tolib, imtihon bo'lganda nima bo'ladi? Qo'rquvda bo'ladi. Demak, dunyoda qo'rqib yashaylik, xotirjamligimizni nima qilaylik? Qassob ham akalar suveli go'shtini burunroq sotib olishga harakat qiladi. Taliq go'shtni oxirroq yeb qoladi. Ya'ni oxirini o'ylaydi. Hadislarda keladi, Alloh subhanahu va taolo osmonlar yerni yaratgan paytda bir farishtalarning bir toifasini yaratgan ekanki, ular yaralgan kunidan boshlab to qiyomat qoyim bo'lguncha peshonalari sajdada turar ekan. Qiyomat qoyim bo'lganda peshonasini ko'tarib turib, Parvardigoro, seni ulug'ligingga loyiq ibodat qilaman deb yig'lashar ekan. Shular qo'rquvda ekan. Bu hali gunoh qilmagan farishtalar bular. Xudoga shukr, qarzimizdan qutuldi deymiz, xufton o'qib. O, siz u qarz degansiz, u qarzni uzib qo'yibsizlar. U xotirjam bo'lmaydi, hali Alloh qabul qiladimi degan savol turibdi. Hajga borib keldi, ya Xudoga shukr, endi tekis ketaman oxiratga. Alloh biladi hali. U yerda bitta bir baxt yurib qo'ygandirsiz, qo'y so'yish kerak bo'lib qoldi, so'ymay keldingiz, hajingiz haj bo'ldimi? Birovga ozor berib qo'ydingiz, birovni oyog'ini ezib oldingiz, birov bilan zamzam talashdingiz ihromda turib. Ne akalar? Kim shu fiqhni o'rganib ketdik? Shunga e'tibor berganmizmi? Bitta chivinni o'ldirib bo'lmaydi ihromda turganda. Boshimizga bitta narsani kiyib olgandirmiz. Yo'q, qarzdan qutulib keldik, xotirjam. Birodarlar, sahobalar Ramazonda 30 kun ro'za tutib qo'yib, 5 oy yig'lagan ekan, qabul qiling deb. Mana hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Man istava yawmahu fa huwa maghbun va man kana ghadahu sharru min yawmihi fa huwa mal'un va man lam yakun fi ziyadati fa huwa fi nuqson va man kana fi nuqsoni fal mautu khayrun lahu. Hadislarda keladi, mo'minning bugungi kuni kechagi kunidaqa bo'lmaydi deydi. Kecha 10 gram edi, bugun 11 gram bo'lishi kerak degan. Ertangi kuni bugungi kundaqa bo'lmasligi kerak deydi. Ertaga 12 gram bo'lishi kerak. Qaraylik o'zimizga. Kecha qancha ibodat qilib, qancha tasbih aytyaptik, bugun qancha tasbih aytib, qancha ibodat qilyapmiz. Kecha necha soat kino ko'rayotgandik, bugun necha soat qo'shib qo'ydik. Kim kechagi kuni bilan bugungi kuni bir xil bo'lsa deydi, bu g'abiy deydi, badbaxt deydi. Kimi kechagi kuni bugungi kunidan yomonroq bo'lsa yoki bugungi kuni kechagi kundan yomonroq bo'lsa, u mal'un deydi, la'natlangan deydi. Agar kechagi kunidan bugungi kunda ziyodalik bo'lmagan bo'lsa, u nuqsonda yashayapti deydi. Kim endi nuqsonda yashayotgan bo'lsa, uni o'lgani yaxshi deydi. Musulmonlar nima turish kerak ekan? Yuksalib turishligi kerak. Mana Ramazon birodarlar. Birinchi Ramazon kuni tutdik, alhamdulillah. Endi bugun nima qilamiz bugun? Mana hadislarda keladi, Alloh taolo Odam alayhisalomga aytar ekan, "Ey odam, o'zingni zurriyotlaringdan jahannam ahlini ajratib qo'ygan" desa, Parvardigor jahannam ahli nima desa, seni bolalaringdan har mingtasidan 999 tasi do'zaxga tushadi degan ekan. Sahobalar hushidan ketgan ekan bu hadisni eshitib turib. 1000 ta odam o'tirgan bo'lsa, bittasi jannatga kiradi, 999 tasi do'zaxga tushadi degan ekan. Agar ularga aksincha 1000 ta odamdan bitta odam do'zaxga tushib, 999 tasi jannatga kirgan deganda, o'sha bittasi men bo'lib qolmay degan xavotir bo'lgan ularda. Shunda payg'ambarimiz ko'nglini ko'tarib, sizlardan boshqa kofir munofiqlar bor. Ular bir qismi bo'ladi. Sizlar bilmagan Yajuj Majuj qavmi bor. Ular bo'ladi, jinlar bor deb turib, yengillab va musulmonlarning ko'ngliga nima qilgan ekan? Lekin birodarlar, mingtadan bitta esimizdan chiqmasin. Allohdan qo'rqish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahobalari Rasulullohdan eshitgan so'zlarga amal qilgan kishilar edi. Kunlarda birida Hanzala ismli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan biri shat ko'chaga chiqdi-da, "Nofaqa Hanzala" dedi. Munofiq bo'lib qoldim men dedi. Hanzala munofiq bo'lib qoldi. Munofiq bo'lib qoldi deb ko'chaga shunday baqirib ketayotgandi. Abu Bakr Siddiq ro'parasidan chiqdi, "Ya Hanzala, nimaga munofiq bo'lasiz? Axir siz munofiq emassiz" dedi. "Munofiq bo'lib qoldim" dedi. Sabab deb so'raganda aytdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldida o'tirganimizda, oxirat haqida bizga ma'vizalarda o'qigan paytda qalblarimiz ezilib, ko'zlarimiz yosh to'kib, deydi, boshqacha odam bo'lamiz deydi. Men boshqacha odam bo'laman deydi. Ana shu joyda o'tirganda. Lekin uyga borib, ahli ayolim bilan o'tirib, bir piyola choy ichib, dunyo haqida gaplashganimda o'zgarib qolyapman deydi. Ular qalbini o'zgarayotganini sezgan ekan. Hali oyog'imizni saqotganini sezamiz, suvotganda. Ular qalbini o'zgarayotganini sezgan ekan. Men munofiq bo'lib qoldimmi degan g'am tushyapti qalbiga. Rasulullohning oldida boshqacha, uyga borganda biz emasmi o'sha? Masala eshitganda zo'r bo'lamiz. Uyga boramiz, bitta kinoda ko'rgandan keyin normal bo'lib qolamiz. Kulyapmiz-da biz, qaranglar, kulyapmiz. Bu yig'iladigan narsa emasmi? Ayni shunchalik bo'ladi endi, astag'firulloh deb qo'yamiz deymiz. Hanzala munofiq bo'lib qoldim deb qo'rqyapti. Ularda hayotdagi bitta g'ami Allohning diydoriga yetib olish bo'lgan. U g'ami o'g'lini yo qizini chiqarib olish yoki devorni tikka qilib olish bo'lmagan. O'shuning uchun biz sezmayapmiz u sovuqda oyog'imizga urayotgan. Abu Bakr Siddiq aytayapti, menda ham shunaqa dedi. Abu Bakrda bor ekan bu narsa. Endi bizda ot ustida bo'ladi bu narsa. Zamonda zo'rligini qarang, zamoni saodat. Yuring Rasululloh oldiga boramiz dedi. Ya'ni zo'r zamonda bir savol chiqib qolsa, muammo chiqib qolsa, domla bitta. Bitta fatvo aytilinadi. Ona domla anaqa debdi, mana domla mana degan gap yo'q. Zo'r zamon. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarga ikkita narsani qo'yib ketyapman degan, kitob va sunnat degan. Shundan istoringlar javobni degan. Undan istash uchun ilm kerak. Bitta hadisni chala o'qib olib turiblar, hukm aytavermaylik birodarlar. Shunaqa davrga yashayapmiz-da. Masalan, Kirillga tarjima qilib qo'yilgan hadis kitoblari bor, shunday bir kitoblar bor-da, shuni o'qib olib turiblar, shart bittamiz muftiy bo'lib turib, birodar halol, harom kiyganini, yeganiga o'sha hukm chiqaradi deb ketdi. Ehtiyot bo'laylik. Abu Bakr Siddiq ikkalasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga borishdi. Borishdida dardini aytishganda payg'ambar alayhissalom aytdilarki, yo'q bu dedi, bu nifoq emas dedi. Bu nifoq emas dedi. Aytdilarki, innakum law kuntum ala tilka al-hala la safahatkumul malaikatu fi at-tariq wa zaratkum fi dawrikum ala firashikum walakinna ya Hanzala sa'atan fa sa'atan. Agar sizlar dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, meni oldimda o'tirgan holatinglarda, ko'chada ham yasha olganinglarda dedi. Ya'ni mana masala ishlayapmiz-a? Ozgina dunyodan uzildik, qalblarimiz shunday bir rohatlanyapti-da. Agar mana shunday yasha olganinglarda dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, farishtalar ko'zingizga ko'rinardi. Shunday bir pokiza holat ekan mana shu ilm majlisi. Ilm majlisi bo'layotgan joyga Allohning farishtalarning tushishligi, Allohning barakoti, xotirjamligi tushishligi haq narsa. Mana xotirjam o'tiribmiz u. Nimaga o'tiribmiz? Hammani dunyoda tashvishi yetarli kallasida. Lekin ozgina nariyoqqa chiqdi, ozgina Allohning zikrini eshitdik, hamma bir xil maza qilyapti hozir. Agar hayoli shu yerda bo'lsanglar. Agar meni huzurimdagidaqa dedi Rasululloh, holatda ko'chada yura olganinglarda farishtalar ko'zingizga ko'rinardi-da, qo'lingizga qo'llar berib assalomu alaykum deb ko'rishardi sizlar bilan dedi. Ular ozgina payg'ambarimiz oldida holatda boshqacha, uyida boshqacha bo'lib qolganda xavotir qilgan, g'am qilgan ular. Bizda shu narsa bormi? Allohdan qo'rqish sifati bo'lsa bo'lish kerak bu narsa bizda. Hanzala roziyallohu anhu aytdiki, "Walakinna sa'atan fa'asatan ya Hanzala." Ba'zida undek, ba'zida bundek. Iymon bir ko'tariladi, bir tushadi. Demak, inson qancha ilm majlisida ko'p bo'lar ekan, zikrda ko'p bo'lar ekan, yuksalishi ziyoda bo'ladi. Mana shu Hanzala roziyallohu anhu qanday vafot topgan? Mana shuni aytib qo'yaylik. Jihodga nido qilindi. Hanzala uxlayotgan holda shunday turdida qilichini ko'tarib otini minib chiqib ketdi. G'usl qilishi esdan chiqib qolgan, uxlab qolgan edi. Junub holatda chiqib ketdi va shahid bo'ldi. Rasulullohdan Hanzala haqida so'rashganda aytdiki, Hanzalani falon joyda farishtalar g'usl qildiryapti dedi. Haqiqatan Rasul aytgan joyga borganlarida cho'lda yotgan, shahid bo'lib yotgan jussasidan sochidan suvlar tomchilar oqib turar edi. Payg'ambar shunday qarab turardi, chat teskari qarab oldi. "Ya Rasululloh, nimaga teskari qaradingiz?" dedi. Hozir unga atalgan xurlardan ikkisi keldi, ularga qarashlikdan dedi, hayo qildim, teskari qaradim dedi. Ular shunday insonlar bo'lgan, mana shunday xayrli xotima topgan ular. Siz bilan biz ham ketar soatimiz xotimasi xayrli bo'lishi uchun birodarlar, ikkita qo'rquv, ikkita xotirjamlik jamlamayman dedi. Dunyoda qo'rqqan oxiratda xotirjam bo'ladi, dunyoda xotirjam bo'lgan oxiratda qo'rqadi dedi. Ikkita qo'rquv bo'lsin. O'tgan hayotimiz haqida qo'rqib yashaylik va kelajakda nima kutib turgani haqida qo'rqib yashaylik. Inshaalloh Alloh taolo muttaqinlardan qilsin va mana shu kitob yo'l ko'rsatadigan najot topuvchilardan qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.